Avvalgi dasturlarimizda O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga xorijiy davlatlardan o'qishni respublikamiz oliy ta'lim muassasalariga ko'chirish bo'yicha ariza topshirishga ruxsat berilgan haqida ma'lumot bergan edik. Bu xabar aytish kerakki, Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikiston kabi davlatlarning oliy ta'lim muassasalarida shu kunga qadar tahsil olib kelayotgan talaba yurtdoshlarimiz uchun ayni muddao bo'ldi. Chunki ular endi o'z oilasi mehrini his etib, xonadondan qatnab o'qishi mumkin. Biroq bu masala doirasida ham ba'zi muammolar chiqib turibdi. Bundan tashqari, soxta hujjat bilan mamlakatimizdagi oliy ta'lim muassasasiga suqilib kirmoqchi bo'lganlar ham yo'q emas. Qo'shni davlatlardagi oliy ta'lim muassasalariga aksariyat hollarda abituriyentlarimiz o'zimizdagi oliy ta'lim muassasalariga ballar yetmaganligi sabab hujjat topshirganlar. Biroq uydan yiroqda bo'lish, buning ustiga o'zga yurtda tahsil olish ham oson emas. Ba'zan ularning ko'pchiligida yo'l xarajatlari, turar joy masalasi va umuman vatanidan uzoqda ekanligi muammo tug'dirayotgan edi. Shuningdek, ko'pchilik ota-onalar ham farzandlarining o'z yurtida tahsil olishini istashmoqda. Ana shu jihatlarni inobatga olgan holda O'zbekiston Respublikasi ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish bo'yicha davlat komissiyasining 2020-yil 4-fevraldagi 12-son bayoni bilan ularga mamlakatimizdagi universitetlarda o'qish imkoniyati berilmoqda. Biroq shunga qaramasdan hanuz talabalar orasida qanday hujjat topshirilishi kerakligini bilmasdan chet eldan kelib va yana ovora bo'lib qaytib ketayotganlar ham uchrab turibdi. Bundan tashqari, bunday muammoga tanishlarim uchun amakim do'g'li, sinfdoshlarim uchrashdi. Amakim do'g'li Tojikiston davlat universitetida o'qirdi. O'zimizni Toshkent davlat texnika universitetiga kelishsa bu yerga qabul qilishmadi. Keyin amakim do'g'li majbur bo'lib Namangan davlat pedagogika instituti geografiya fani o'qituvchisi yo'nalishiga borib hujjat topshirib, o'sha yerda hozir sirtqi bo'limda o'qiyapti. O'zi sohalari qanday edi? O'zi sohalari geologiya, qidiruv razvedkasida topshirish edi. Demak, boshqa sohaga topshirishga majbur bo'ldilar. Boshqa sohaga ham shunaqa bo'ldi. Hali birinchi semestr yopmaganlar bor-ku. Ularni misol uchun hali yopamasa, tipachlarni qoramiz. Shu boshqa joydan kelayotganlar ko'p. Hali misol o'qiyman degan, o'rningni o'qimasang bo'shatib qo'y deyishyapti. Shunga o'xshagan narsalar. O'qishimi o'xshamay qolgan, aniq aldangan, o'qishni joylashtiramiz deb pulini olishga qanaqadir qonuniy bo'lgan kompaniya, lekin tekshirilganda o'sha hujjatlari noqonuniy chiqqanligi haqida eshitdim-ku. Mana muammolarni ham tingladik. Ushbu masalalar bo'yicha mutaxassis qanday izoh bera oladi? Mazkur jarayonni amalga oshirish bo'yicha belgilangan topshiriqlarga ko'ra barcha shartlar belgilab berilgan o'qishni ko'chirishdi. Ya'ni bu o'sha fuqaroning doimiy yashash manzilidagi oliy ta'lim muassasalarini tanlash. Agar o'sha oliy ta'lim muassasalari birinchi navbatda mazmuna mos yo'nalishga tavsiya beriladi. Agar mazmuna mos yo'nalish bo'lmagan taqdirda turdosh yo'nalishga tavsiya beriladi. Agar shu hududda turdosh yo'nalish bo'lmagan taqdirda qo'shni viloyatlardagi turdosh yo'nalishlarga tavsiya beriladi. Lekin bunda fuqarolarimiz albatta xohlaydi o'zi xohlagan yo'nalishga o'tishni, lekin barcha oliy ta'lim muassasalarining ham moddiy texnik imkoniyatlari, professor o'qituvchilar bilan ta'minlanganlik holatlari ham hammasi barcha chegaralangan. O'shaning uchun ham biz hamma fuqaroni bitta oliy ta'lim muassasasiga yoki o'zlar xohlagan yo'nalish bo'yicha qabul qilish imkoniyatiga ega bo'lmasligimiz mumkin. Biz talabgor talabalardan asosan hujjat talab qilyapmiz. Shunga qaramasdan talabalarimiz talab qilingan hujjatlar o'rniga boshqa hujjatlar ham, ya'ni ma'lumotnomalar ham olib kelishyapti. Shu ma'lumotnoma bilan bizni qabul qilish qilasizlar deb turib talab qilishyapti. Bizda o'sha belgilangan 12-sonli bayonimizda faqat o'sha birinchi navbatda reyting daftarchasi nusxasi bo'lmagan taqdirda transkript, u ham bo'lmagan taqdirda akademik ma'lumotnoma, pasportining nusxasi hamda pasport bilan original pasport bilan shaxsan o'zi bo'lishi shart. Xorijdagi oliy o'quv yurtlaridan o'z yurtimizga o'qishni ko'chirishga ruxsat etilganligi jamoatchilik orasida katta qiziqish uyg'otdi. Ammo ushbu jarayonda salbiy holatlar ham kelib chiqmoqda. Shunday imkoniyatlar berilayotgan bir vaqtda paytdan foydalanib qolmoqchi bo'lgan firibgarlar ham afsuski yo'q emas. Misol uchun ba'zi qo'shtirnoq ichidagi olg'ir yurtdoshlarimiz ta'lim olish u yoqda tursin, hattoki o'sha davlatga ham bormay, soxta reyting daftarini tayyorlab O'zbekistondagi oliygohlarning talabasi bo'lmoqchilar. Ta'jub. Kimdir yillab o'qib, tayyorgarlik ko'rib oliygohga kirsa-yu, yana kimdir bitta qalbaki hujjat ortidan talaba nomini olaversa. Bunga nima deysiz? Soxta diplom olgan, yo'q joydan talaba bo'lganlardan kelajakda nima kuta olamiz?
ularning jamiyatga foydadan ko'ra zarari ko'p emasmi? Hozirga qadar bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra, bunday qalbaki hujjatlar Farg'ona viloyatida 29 ta holatni tashkil etadi. Hozirgi kunda haqiqatda kuzatilyapti bu qalbaki hujjatlar bilan topshirish holatlari uchrab turibdi. Bunda hamda ijtimoiy tarmoqlarda e'lonlar ham kuzatildi. Ya'ni ular haqiqatda hujjatlarni rasmiylashtirishga va'da berib, qanchadir mablag' evaziga firmalar, konsalting firma deb sifatida o'zini e'tirof etib, hujjatlarni qalbakilashtirishni va'da berdi. Afsuski, ba'zi bir fuqarolarimiz ularga ishonib, hujjatlarini shu asosda topshirishga harakat qilishmoqda. Bu masalada tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ma'lum bir talabaning muayyan hududga, ya'ni qo'shni davlatga kirish, chiqish sanalari, o'qish muddatiga mosligi, o'sha oliy ta'lim muassasasida haqiqatda o'qiganligi hamda o'sha oliy ta'lim muassasasining davlat akkreditatsiyasidan o'tganlik masalalari o'rganilmoqda. Ushbu masalani o'rganayotgan paytimizda Respublika Bosh prokuraturasi jamoatchilik bilan aloqalar va huquqiy axborot bo'limi boshlig'i Hayot Shamsuddinov o'zining internetdagi sahifasida aynan mazkur holat bilan bog'liq yana bir jinoyat ishi haqida xabar berdi. Gap shundaki, Samarqand iqtisodiyot instituti dekan o'rinbosari Qozog'iston Respublikasining oliy o'quv yurtida o'qiyotgan talabani o'qishini Samarqand iqtisodiyot institutiga ko'chirish evaziga 4000 AQSh dollarini olgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Ma'lumot o'rinda aytib o'tamiz. Respublikaning barcha hududlarida qo'shni davlatlar, Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikiston oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan talabalardan joriy yilning 15-fevral holati bo'yicha 34955 ta ariza qabul qilindi. Jumladan, Tojikistondan 9975 nafar, Qirg'izistondan 12221 nafar va Qozog'istondan 12759 nafar. Eng ko'p ariza topshirgan fuqarolar Surxondaryo, Farg'ona, Andijon viloyatlariga to'g'ri kelmoqda. Talabalar va ularning ota-onalariga qulaylik yaratish maqsadida respublikaning barcha hududida ishchi guruhlari faoliyati yo'lga qo'yildi. 7-fevraldan boshlab biz qabul komissiyasida ishtirok etyapmiz, arizalarni qabul qilyapmiz. Bizni ota-onalarimiz, talabalarning o'zi ham bundan behoyat xursand, chunki shuni o'zini tug'ilib o'sgan vatanda o'qishga imkoniyat yaratilgandan va o'zining oila a'zolari bilan birgalikda o'qishga imkoniyat yaratilgandan juda ham xursand va o'sha chet elda tug'ilayotgan ayrim muammolarni yechim topilganligi shu moddiy tarafdan yoki shu yaqinlarni uzoqdaligi kabi muammolarni yechim topilganidan xursand bo'lishmoqda. Hattoki ko'zligidan yosh ham ko'rdik. Chunki shu o'zligini shu bag'ridagilari oldiligida o'qishligi ularga juda ham ulkan bir xursandchilik baxsh etyapti. Farzandim Qodirbek Qozog'iston universitetida o'qirdi. Shu fursatdan foydalanib prezidentimizga mingdan ming rahmat, mana shunaqa imkoniyatlar bergani uchun. Farzandim shu yerda o'qiyotganida juda xavotirda edim. Nima bo'lyapti, nima qo'yapti? Telefonlarga tusha olmasdim. Kirdi chiqdilari yo'q edi. Muammolari yo'l xarajatlaridan rosa qiynaldim. To'r kontraktlarga qiynaldim, xarajatlarga qiynaldim. Nima nima turar joylaridan ham anaqalari o'tdi, nima yeyapti, nima qo'yapti, undan rosa ham xavotirda edim. Yaxshi, mana bunaqa qaror chiqqaniga juda hayajonlanib, o'zimni qo'yarga joy topolmasdan farzandim uchun mana endi yelib yugurib o'shalar uchun buyoqqa o'tkazishga harakat qilyapman. Avvalambor prezidentimizga rahmat deymiz. Mana shunday imkoniyatlar berganligi sababli davlatimizda mana qo'shni davlatlardan O'zbekistonga o'qishni ko'chirib kelish imkoniyati berilgan. Bunda mana hozir qanchadan qancha xalqimiz minnatdor bo'ldi. Ko'rib turganimizdek, amalga oshirilgan ushbu islohotdan xalqimiz mamnun. Chunki talabalar o'z yurtlarida ota-onalari bag'rida o'qish imkoniyatini qo'lga kiritdilar. O'zimizni yurtimizga o'qishni ko'chirmoqchi bo'lgan yigit-qizlar diqqatiga. Turli xil qing'ir yo'llarni tanlab o'zimizni aldamaylik. Davlatimiz tomonidan berilgan imkoniyatdan unumli foydalanib, ularning ishonchini suiiste'mol qilmaylik. Abrorbek Ma'rifjonov, Mehribon Muhsinova va Rahmatilla Qudratov davr hafta ichida dasturi uchun.